Bismillah do'stlar, va nihoyat biz Makka tomon yo'l oldik. Inshaalloh bugun kechgacha Ka'ba atrofida bo'lamiz. Do'stlar, bugun 22-oktyabr. Ota-onam bilan hozir Makka tomon yo'l oldik. Mana mashinada do'stlar, juda o'zbeklar ko'p. Qaranglar mana oydoni, assalomu alaykum Biloljon, dadam. Onam, ketdikmi? Kechgacha inshaalloh Makkada bo'lamiz. Ketdik. Do'stlar, kuzatinglar, bu yog'iga endi kam video chiqadi, chunki ihromdamiz. O'ylab ish qilish kerak, o'ylab gapirish kerak. To'g'rimi? Xato? Xato baribir. Shuning uchun Allohning uyiga ketyapmiz. Do'stlar, xullas qoldirmasdan kuzatinglar. Mana shuncha kun sizlar yo'lda hammasini ko'rib bordilaring. Men bilan yurgandek bo'ldilaring. Endi hozir Ka'batullohni ko'rib, sizlar ham inshaalloh kelgandek bo'linglar. Xullas do'stlar, o'sha gap, amallar niyatlarga bog'liq.